بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Uyku tahoratni buzadimi degan savol yuritdilar. Bu qadimda ixtilofiy masala. Buni bir necha qavllar bor, bir qancha mazhablar bor. Hammasini o'zlarining dalillari bor. Bunda asosiy mazhablarni 3 mazhabga qaytarsak bo'ladi. Ya'ni bu mazhablarda so'zlarini xulosa qilib jamlanganda 3 xil mazhab chiqadi. Birinchi mazhab uyqu mutlaqo tahoratni buzmaydi degan mazhab. Mutlaqo har qanday kayfiyatda, har qanday holatda bo'lsa ham uyqu tahoratni buzmaydi degan mazhab. Bularning dalillari Sahih Buxoriy, Sahih Muslimda kelgan hadislar bor. Kan ashabu Nabiy sallallohu alayhi vasallam yarqudun fayastayqidun fayarqudun fayastayqidun. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sahobalari namozni kutib uxlab qolishardi, uyg'onishardi. Yana uxlab qolishardi, yana uyg'onishardi. Keyin turib namoz o'qishardi degan. Tahorat qiladi degan joyi yo'q. Mana shundan olishganki, demak unda tahorat buzilmas ekan. Chunki usul fiqhda qoida bor. Tarkul istifsal fi maqomil ihtimal yunazzalu manzilatal umumi fil maqol. Ehtimol bo'lib turgan o'rinda tafsilotni tark qilinganligi umum o'rniga tushiriladi. Ya'ni sahobalar shunda uxlaganda tahorati buzilsa, tahorat qildi degan gap bo'lish kerak edi. Shuni zikr qilinmagandan keyin bu umumiy ekan deb olinadi. Ya'ni tahorat qildi, tahorat qilmadi, u farqi yo'q, uyqu buzilmagan degan gap chiqadi. Va yana ta'khiru bayan an vaqtil hajati la yajuz deyiladi. Hojat o'rnidan bayonni kechiktirish ham nojoiz. Agar hozir bu yerda uxlagandan keyin tahorat qilganda hadisda bayon qilgan bo'lar edi. Uni zikr qilmadi. Bu dalolatki uyqu tahorati buzmaydi. Bu birinchi mazhab. Ikkinchi mazhab uyqu mutlaqo tahoratni buzadi. Mutlaqo tahoratni buzadi. Qanaqa suratda uxlagan bo'lsa ham, qanaqa kayfiyatda uxlagan bo'lsa ham. Bunga dalil tahoratni buzishlik to'g'risida kelgan hadis. Walakin min ghaitin aw bawlin aw nawm. Rasululloh aytganlarki, tahorat hojat, qazoi hojat sabab yoki bavul qilganlik sabab yoki uyqu sabab deganlar. Mana bu yerda ochiq uyquni tahoratni buzishlikka sabab deb zikr qildilar. Yana bunda rivoyat qilingan hadis bor. Al-aynu aw al-aynan fika'un lis-sah. Ikki ko'z orqaning bog'ichidir deyilgan. Ya'ni go'yoki ikki ko'z yumilsa inson orqasi ochilib yilchib ketadi. Mana hadisni Imom Navoiy, bir qancha ulamolar hasan hadis degan. Ya'ni amal qilsa bo'ladigan hadis. Mana bu hadisdan ham dalolat chiqyaptiki, inson ko'zi yumildimi, orqasi ochiladi, ya'ni tahorat buziladi. Bu ikkinchi mazhab mutlaqo tahoratni buziladi deyishyapti. Uchinchi mazhab inson uxlaganda atrofida va o'zida sodir bo'layotgan ishlarni his qilib turishligi yoki his qilmaydigan darajada uxlashligi o'rtasi ajratilishligi. Agar atrofida sodir bo'layotgan ishlarni his qilib tursa, ko'zi yumilib uyqusirab o'tiribdi. Mana bu holatda bu inson tahorati buzilmaydi deydi. Agar atrofdagi hodisalarda biror narsani yoki o'zida sodir bo'layotgan biror narsani sezmaydigan darajada uxlasa tahorat buziladi deydi. Mana shu to'g'ri mazhab. Bunda boshqa hech kayfiyat muhim emas. Suyanib uxlaydimi, o'tirib uxlaydimi, yonboshlab uxlaydimi, tika turib uxlaydimi, farqi yo'q. Inson uxladi, lekin atrofdagi holatni sezib o'tiribdimi, tahorat buzilmaydi. Chunki yuqorida tahorat buzilish, buzilmasligi haqida dalillar ikki xil keldi. Dalillar ikki xil kelgandan keyin
buziladi deb olib olishlik, buzilmaydi degan dalillarda tashlab olishlikda taqozo qiladi. Buzilmaydi deb olib olishlik, buziladi degan dalillarda taqozo qiladi. Shuning uchun bir dalilni olib boshqasini tashlab olib, buni usul fiqhda tarjih deyiladi. Tarjih qilmasdan imkon qadar hamma dalillarni jamlagan avlo bo'ladi. Al-jam'u awla ma amkan. Al-jam'u awla min at-tarjih va an-nasx. Imkon qadar dalillar o'rtasini jamlagan yaxshi. Jamlashlik bir hadisni olib bunisini tashlab yuborishlik yoki bir hadisni olib boshqasini mansuh deb yuborishlikdan yaxshi bo'ladi. I'malu dalilayn khayrun min ihmali ahadihima. Ikki dalilni hammasiga amal qilish uni birini tashlab yuborishlikdan yaxshi hisoblanadi. Mana shu 3-chi mazhabni olinsa, hamma dalillarga amal qilingan bo'ladi. Ya'ni haligi 1-chi mazhabda sahobalar namozni kutib uxlashardi, keyin turib tahorat qilmasdan namoz o'qishardi deganda, unda shu ma'noda olinadiki, ular namozni kutganda ma'lumki berilib uxlamaydi. Rasululloh hozir chiqib kelsalar kerak deb yengil uxlaydi. Sezib turadi. Ana shuning uchun ular tahorati buzilmagan. Shuning uchun ham bir rivoyatlar degan, kan taqfiqur usuhum. Boshlari ingishib-ingishib ketaverardi degan. Ya'ni bu dalolatki ular sergak turibdi. Ko'zi ketib, boshi ketib qolishi bilan o'ziga keladi. Ya'ni bu dalolatki ular mutlaqo xushini yo'qotmagan. Va boshqa hadislarda kelgan uyqu tahoratni buzadi degandagi ma'no esa ana shu xushini yo'qotadigan darajada uxlashligi. Mana shu tahoratni buzadi. Shuning uchun ham inson xushidan ketishligi bel ijmo tahoratni buzadi. Bir inson xushidan ketsa tahoratni buziladi. Bel ijmo, bunda ixtilof yo'q. Nimaga endi mana xushidan ketganda tahorat buzilyapti desa, chunki inson tamomiy sezgisiga qoladi. Uyqu ham ana shu xushidan ketgan darajada inson uxlasa, mana bunda tamomiy tahorat buziladi. Bu 3-chi mazhabni ma'nosi go'yoki shundayki, uyqu aslida tahoratni buzmaydi. Masalan, baul yoki katta hojat yoki yil chiqishligi tahoratni buzgandek, uyqu aslida tahoratni buzmaydi. Asl tahoratni buzadigan narsa faqat shu ikki hojat yo'ldan chiqadigan narsa. Uyqu esa inson mana shu ikki hojat chiqadigan a'zosini eplolmay qolganligi sababdan tahoratni buzadi. Yuqorida hadisda aytilganidek, al-aynan yuka'ul lisah. Ikki ko'z orqaning bir ipidek deyilyapti go'yoki. Ya'ni ikki ko'z yumilsa, go'yoki shu hojat chiqadigan a'zolar yo'li ochiladi, keyin inson o'zini o'zi boshqara olmay, nima chiqqan, nima chiqmagan bilmay qoladi. Buni arab tilida mazinnatul hadas deyiladi. Shuning uchun ham to'g'ri so'z mana shu bo'ladi, an-nawm laysa bi hadas, walakinnahu mazinnatul lil hadas. Uyqu tahoratni asli buzmaydi, lekin tamomiy uxlab qolishlik, hissiz darajada uxlab qolishlik tahoratni buzilishligiga katta gumon tug'diradi. Ana shuning uchun tahorat qilgan deyiladi. Vallohu a'lam.